İşdə ağır kəsəlliklər xəf salıb durubdi. Ayol, özüdən emas, burar qorxal bolsa, bolələrinin təqdirinimə keçişidən qobroq xavatırdı. Sizlərə müraciət qılışımdan məqsəd, mənə 2018-ci ildə surunkali glomerulonefrit böyrək yetişməçiliyi təşxis qoyulgən. O'shanga bizda moddiy tomondan mablag'imiz yo'qligi sababli sharoitimiz og'ir, kam ta'minlangan oilamiz. O'shanga davolanish uchun yordam so'ragandim. Moqchehra opaning buyragi qurib qolmasligi uchun u doimiy muolaja, kundalik dori-darmonlarga muhtoj. Oila boshining topayotgan puli, ro'zg'orning kam ko'sti, bolalarning yar icharidan ortib, Moqchehra opaning kerakli dori-darmon va muolajalariga yetmayapti. Ojanim topgan ro'zg'ordan ortmaydi, ham uyimizda nogiron qaynim bor, 7 yildan beri bitta joyda yotadi, beli singan. Xo'jayinim u ukasiga ham dori-darmoniga ham men dori-darmonimga yetkaza olmaydi. Faqat shu ro'zg'orlik kommunal to'lovlardan ortmayapti. Muolajalarni qancha vaqt davomida turishingiz kerak? Muolajalarni har 2-3 oyda olib turishim kerak. O'zi tez-tez olishim kerakdi, sharoitim yo'qligi sababli mana 1 yil bo'lyapti salkam. Hali lichenie ololmadim, davolana olmadim hali. Bir kurslik muolaja uchun qancha mablag' ketadi? Masalan, 5 kun davolanadigan bo'lsam, kamida 600 ming ketadi. 5 kun uchun. Kam ta'minlangan oilalar ro'yxatda turarkansizlar, mahalla tomonidan yoki hokimiyat tomonidan sizlarga qandaydir yordamlar berilyaptimi? Yo'q, unaqa yordamlar berilmaydi bizga. Mana shu bolalarimga ham nafaqa pullarini ola olmaganman. Sababi mana shu yashab turgan uyimiz ham biz uyimiz emas. Biz bu yerda ro'yxatda ham turmaymiz. Bu xo'jayinim akasining uyi. Shuning uchun bizda doimiy ro'yxatimiz bo'lmagani sababli biz bolalarimizga pul ola olmadik. U ro'yxatga qo'yishda ham ilojisi bo'lmadi. Bu uy qaynanam nomida qolganda meros qilingan bu uy boshqa odamga. Shuning uchun hech qanaqa yordam berilmaydi bizga. Faqat berilsa ham shu nogiron qaynimga beriladi. Men kasalligim bo'yicha hali biror marta yordam olmaganman. Poliklinikadan bir martami, ikki marta faqat shu davleniya, qon bosimini tushiradigan tabletka olganman. Boshqa hech qanaqa yordam olmaganman. Rosa yordam so'radik odamlardan, qarindoshlardan qarz bo'ldik. 2015 yilda mana shu kasallik sababli bitta farzandimni ayrilganman. Farzandlari uchun onaning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Moqchehra opaning kun sayin buyraklari qurib borayotgan bo'lsa-da, buni bolalariga sezdirmaslikka, ularga sog'lom ko'rinishga harakat qilmoqda. Iltimos qilaman, shu yurtimizda hamma saxiy, saxovatpesh insonlardan menga shu davolanishim uchun yordam berishlarini so'rayman. Aziz yurtdoshlar, kimgadir yordamingiz tegayotgan bo'lsa, unutmang, siz bir kishiga emas, uning farzandlariga, yaqinlariga ham yaxshilik qilayotgan bo'lasiz. Bundan bir yil avval ko'rsatuvimizda Quyichirchiq tumani Birlik mahallasi Xadaraliyev ko'chasi 28-uyda istiqomat qiluvchi Rajab va Xumora opani ma'lumotlarini efirga olib chiqqan edik. Ularning navbatdagi takliflariga ko'ra bugun takror uylariga keldik. Qachon bildingiz mazingiz yo'ligini? 2-avgustda. 2-avgust kuni. Nima bezovta qilyapti? Oyog'im og'rigan, yura olmaganman, xassada bo'lib qolganman. Bu bemor va uning oilasi haqida ma'lumotlar ko'rsatuvimizda efirga ketgach, oilaga yordam qo'lini cho'zishni istagan yurtdoshlarimiz ko'p bo'ldi. Ularning qo'llab-quvvatlashlari yordamida Xumora opa va uning qizlari Dildoraxon zarur muolajalarni olishga muvaffaq bo'lishdi. Bugun ularning ahvoli avvalgidan ancha yaxshi.
saxiy odamlar hisobimizga 8 million tashlashdi. Kelib olishga mahalda men Nur olayotgan mahalimda Nurdan keyin 2 ximiyam bor edi. 2 ximiyamga yetdi. Shunga men ularga minnatdorchilik bildirmoqchiman hammasiga. Tashlashganlariga qizim qandli diabetli edi. Ularga ham ichenyalariga o'sha tashigan pullari ham yetdi. Hozir ham insulin 4 xil insulin olishadi. Qizimga ham ancha yordam berishdi. Men shundan foydam hammasiga, yurtimizga hamma yaxshi insonlar, saxiy insonlarga rahmat aytmoqchiman. Saraton deb nomlangan xavfli kasallikni yengib, bugun avvalgi holiga qaytishga urinayotgan oila ularga yordam qo'lini cho'zgan barcha yaxshi insonlardan minnatdor. Mahalla hokimiyati tomonidan qanday yordamlar bo'ldi? Ular tomonlardan ham yordam berishdi. Mahallamizdan ham, hokimiyat tomonidagilardan ham yordam, ancha yaxshi yordam bo'ldi. Qo'llardan kelgancha hamma yordam berdi. Oldingi ahvolim ancha yomon edi, kelib olib ketishganlarida. Hozir mana ancha yaxshiman. Yurishga harakat qilaman, yurmasdim. Kelishganda bitta joyda yotardim. Hozir hassa bilan bemalol hovlilarga chiqib, hovliga chiqsam menga anaqa edi, chiqa olmasdim hovliga ham. Yurolmasdim, bitta joyda yotardim. O'shalarning ustidan ham hozir yo'q, yaxshiman, yuryapman. Rahmat shularga hammasiga menga yordam berganlarga. Qizimga ham yordam berganiga rahmat. O'zimdan ham birinchi qizim yaxshi bo'lib ketsa menga bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Hammasiga rahmat aytaman. Opa-onamlarga ham, qaynog'amga, xo'jayinimga hammasiga rahmat aytaman. Hamma qo'ldan kelgancha harakat qilishdi, shu darajaga yetkazib kelishlarigacha. Ahvolim og'ir paytlarim ham bo'lib qoldi. Hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Bugun Dildoraxon maktabga chiqqan. U 1 sinfda tahsil olyapti. To'g'ri. U ota-onasining yonida emas. Buvisining uyida yashab turibdi. Chunki onasi hali ham uni parvarish qilishga, darslariga olib borib, olib qaytishga imkonsiz. Lekin shunday bo'lsa-da, qizining salomatligi bir me'yorda, dori-darmonlarini vaqtida ichib yurgani va maktabda a'lo baholarga o'qiyotganidan xursand. Qizim 2-3 marta komaga tushib qoldi. Har 6 oyda yotadi o'zi. Mana yotadigan mahali kelib qoldi o'sha yanvar oyiga. U yotqizamiz lechenyasiga. U ham shu lechenya vaqtida olmasa ahvoli yomonlashib qoladi. 17-18 yuradi. Baland yuradi. Insulin 4 xil shu insulin oladi. Hozir endi yaxshi, onam qarmog'ida. Hozir men o'zim qaramaganim uchun, u ham dietalik uchun onamla qarashadi. O'sha yerda maktabga chiqyapti hozir. Ancha ko'rinishlar yaxshi bo'lgan oldinga nisbatan. Birinchi olinib ketgan mahallarida unda ancha o'zi ozib ketib, ancha mazasi yo'q edi. Shu 2-3 marta u ham yotdi, bolnitsalarga, klinikalarga yotqizdik qo'limizdan kelgancha. Yo'q, yaxshi oldinga nisbatan ancha u ham. Lekin davomli muolaja olib turish kerak. Ha, davomli uni to'xtatib bo'lmaydi uniki. To'xtatib qo'ysa mazasi bo'lmay qoladi. O'zi insulinni soatda o'tib ketsa ham, soatli insulinlari soatdan o'tib ketsa ham o'zi mazasi bo'lmay qoladi o'sha. Shuning uchun har doim doktor nazoratida o'zi, o'zimiz doktorning patronajlarimiz ham kelib xabar olib turadi. O'zimiz mana rayondagi doktorimizga ham borishadi. Yo'qdan ham nazoratda bo'lib turishadi har doim, har oyma-oyiga chaqirib turishadi do'stlari. Yaxshi insonlar bor ekan. Dunyo hamisha go'zal bo'lib ko'rinaveradi. Buni esa Xumora opa va uning oilasi misolda guvohi bo'lishimiz mumkin. Bemor inson faqat yaqinlaridan emas, tanisa-tanimasa barcha yurtdoshlaridan, tengdoshlaridan e'tibor, mehr-muhabbat kutadi. Bizni qo'llab-quvvatlashlarimizga mushtoq insonlarni esa aslo e'tiborimizdan chetga qo'ymaylik.
Quyi Chirchiq tumani Birlik mahallasi 30-chi uyda 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarini yolg'iz o'zi parvarish qilib kelayotgan Rajab va Mahmuda opaning murojaatlari yuzasidan bugun ularning xonadoniga keldik. Sardorbek qanday kasallik bilan og'rigan? Shu buyrak yetishmovchiligi glamur nefrit tashxisi qo'yilgan o'g'limga. Bu endi ancha yillar davom etar ekan kasalligi. Ancha muncha endi mablag' kerak bizga. Har kuniga dori 12 tadan gormon ichamiz, 3-4 xil tabletkalar ichamiz. Endi o'shan bilan ushlab turibdi hozir. Bo'lmasam ozgina shamolladimi? Уже ишип кетишке келади. Қовоқлари ҳам ишип, кўзлари кўрмай кетади шундай ишганидан. Ўшанга сал ёрдам берадиган одам бўлса, шу болларим соғаб кетса. Соғиқ кунда онамикига кетамиз. Бу ерда яшаб бўлмайди. Сал кун исса келамиз, 3-4 кунга унда ҳам ҳаво ўзи совидими, онамикига кетамиз. Чунки умуман бу балага шамоллаш грипп бўлиш сал совиқ ўтса ishib ketishga boshlaydi. O'shaning uchun yordam so'rab qiluvdik. Homila bo'lsa, shu uyimga gaz nima qilolarmidim? Gazimga-ku mayli berdi. Bu bitta xonamga bermadi. Unaqa mumkin emas, garelkada yoqish mumkin emas deb. O'shaning uchun atapliniya qiling dedi. Atapliniyaga kuchim yetmaydi, mablag'im yo'q atapliniya qilishga. O'z yetkazolmayapman, balani kasalligiga yetkazolmayapman hozir. Buni ilojim yo'q. O'sha iloji bo'lsa, shu yordam bo'lsa, uyimni istadigan bir nima olsam deydim. 10 yoshli Sardorbek bir necha oy oldin kuchli shamollashi ortidan buyrak yetishmovchiligi kasalligini orttirib olgan. Bugun u maktabga chiqishi kerak bo'lgan paytda sovuq uyda ko'rpaga burkanib yotishga, muolajalar olishga majbur. Sardorbek hali juda ham yosh ekan. Endigina 10 yoshga to'libdi. Bu kasallik unda qachon boshlandi? Sentyabr oyidan boshlangan. 3 oydan beri mana 3 oy ichida 3 marta bansaga yotib chiqdik. Chirchiqda yotdik. Quyi Chirchiqda eplasha olmadi. Bu yerda eplolmaymiz bolangiz dedi, Toshkentga jo'natishdi. Toshkentda yotib chiqdik. O'shada katta vrachlari bor ekan o'zi. Nefrologiya bo'limini o'shalarga ko'rsatib turibmiz. Har haftada analiz topshirib turamiz. Bu yoqdagi uncha chiqazolmaydi-ku, o'sha uchun Toshkentga ko'proq Toshkentdan borib, o'shadan o'zida topshirib kelamiz analizlarni ham.
oy ichida 3 marotaba shifoxonaga tushib qoladi. Hatto ro'zg'origa akukalari qarashib turgan Mahmuda opa o'g'lining muolajalari uchun mablag' topa olmay qoladi. Uning baxtiga yaxshi ham ota-onasi, qaynona qaynotasi bor ekan. Yetmeydi pensiyam. Dadasini pensiyasini ikkovga qilib bergan. Yetmayapti. Dorimiz o'zi. Kim bo'lasiz? Katta bo'lsam, soldat. Uyimni, onamni, vatanni qo'riqlayman. Saxiy insonlar bo'lsa, yordam berishsa xursand bo'lardik. Bolalarim sog'-salomat bo'lsa, bu ham maktabga chiqishi kelyapti. Bolalarga qo'shilib uy ta'limiga berilgan mana o'qolmayapti. Uyimda sharoitim yo'q umuman. Shuning uchun yordam bersam rahmat derdim hammaga. Mahmud opa, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ikkala farzandingiz ham sog'ayib ketib, sizni oldingizda o'ynab, yugurib-yurib, oldingiz ko'zingizni quvnatib yuradi. Alloh shifo bersin. Sabr tilayman sizga. Kelganlarga, hammalarga. Hayot bu yomg'irdek go'yo. Muntazam yog'adigan yomg'ir ba'zan tomchilaydi, ba'zan jala qo'yadi. Ana shunday yomg'ir yoqqan pallada yoningizda sizga soyabon tutadigan bir inson paydo bo'lsa, bundan qancha xursand bo'lamiz. Uning yaxshiligi ko'nglimizni yoritadi. Keling, bugun biz yomg'irda qolganlarga soyabon tutaylik. Ularni dardlar yomg'irida qolishiga yo'l bermaylik.